Assalomu alaykum, mana obunachilarim. Ertangi Ramazon hayiti muborak bo'lsin barchalaringizga. Bugun 29-mart. Bor mollarimizni ko'rsatib o'taman. Sigirlar, bo'g'iz sigir, 7-8 oylik bo'g'iz sigirlar, 600 kilodan 750 kilogacha 60 ming so'mdan живой вес. Onajo'larimiz 70 ming so'mdan живой вес. 300 kilo средний kelib qoladi. Bu yoqda buqalarimiz. Buqalar 300 kilodan 450 kilogacha bor. Narxlari 75 ming so'm. 75 ming so'm живой вес. Hayit munosabati bilan, Xudo xolasa, kelsalaringiz, obunachilarimizga o'tib beradigan joyimiz bor. Katta mollarimizga скидка si bor.